kanalımızda sizlerle takipten ketadi. Barcha darvozaga va aksiyalar davom etmoqda. Bizni kuzatishda davom etinglar. Biz boshladik. Trenddagi Skrami fason darvozamiz. Xudo xohlasa Namangan viloyati Norin tumaniga o'rnaydi. Xudo xohlasa qalin materialda bo'lgan kraskalash jarayonidamiz. Bu yerda ikkinchi darvozamiz. High-tech Shtambovga budjetli variant. Bu Andijonga tegiga o'rnaydi. Bu yerda yana bitta rusnay darvozamiz. Toshkentga chiqib ketadi Xudo xohlasa. Bu ramkasi. Bu qanoti. Skromli variant darvozani tayyor bo'lyapti. Buni razmeri eniga 4 metr, bo'yiga 3.30. Premyam oshqozon svarkalariga ham bir baho berib qo'yasizlar. Bizda list uloq, eski material, zanglagan material, yo bo'lmasa yuqa material umuman ishlatilmaydi. Xudo xohlasa hamma yo'g'i garantiya beriladi. Listi ham qo'ldan kelgancha butun solinadi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar. 24/7 O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz.